Bo'lsa, chap tomonda medinstitut. Шават канал. O'ng tarafda sotiladigan kvartira. Har этажda uchta xonadon eshit ekan. Chap tomondagi kvartira sotiladi. Zamonaviy ishlardan qo'ygan bo'lsa, расход qilib o'tiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Ishona kirdik. Kirganimizda bizada katta bir прихожка. Размер ine keladigan bo'lsak, 6,5 2,5. 100% теплый пол kvartiramiz. Chap tomonda avtomat включатель, har bir xona отдельный. Bu yerda прихожка mebel под заказ yasab berasiz. Lyustralar, dekor panellar qo'yilgan bo'lsa. Планировка sini tushuntirib o'tamiz. Санузел, кухня, спальный и зал. Санузел dan boshlaymiz. Eshiklarga bo'lib berasiz, расход qilib o'tirmaysiz. Alohida отдельный hojatxonasi, suv счетчик lari, suv filtrlari, unitaz, итальянский Ariston qo'yilgan bo'lsa. Undan tashqari полка ham qo'yib berdilar. Vannamiz душевой bo'ladi. Круговой кафель, temizam кафель, смеситель qo'yilgan, отопление o'tgan, форточка lar bor. Kir yuvish mashina uchun точка tashlab o'tgan, kanalizatsiya, suv и rozetkalar bor. Olgan odam evida akvaplastik eshik qo'yib beradi do'stlar. Davom qildiramiz. Keyin xonamiz do'stlar bizada oshxona bo'ladi. Oshxonamizni размер iga keladigan bo'lsak, 4 4 bu yerdan laminat, шпаклёвка dan chiqqan, rozetka, suvlar kelib turibdi. Asosiy do'stlar gaz kelib turibdi. Kollektor, теплый пол niki, двухконтурный котел. Bu yerda bir кухонный mebel, фартук urib berasi. Lyustra ham qo'yilgan. Bundan tashqari do'stlar, balkonimiz bor. Ochib qo'yasa, yangi toza havo kirib aylanib turaveradigan do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Shavat kanali o'rtoqlar oldimizda. Keyin xonamiz bizada спальный bo'ladi. Спальный miz ham tayyor. Размер ine keladigan bo'lsak, 6,5 3,5. Dekor panellar, ikkita ayna do'stlar, Shavat kanali qarab turibdi. Rozetka, antenna вход lari bor. Bu yerda men шпаклёвка dan chiqqan lyustralar bor, jalyuzi pardalar bor. Bu yerda bir спальный komplekt, ikkita televizor osib berasiz. Обои ni urib bersangiz ham undan четкий bo'lib turadi спальный miz. Davom qilamiz. Спальный xonamizda. Keyin xona bizada zal bo'ladi do'stlar. Zalning размер iga keladigan bo'lsak, 5,5 5,5. Panelli urilgan, ikkita ayna do'stlar двор tomonga qarab turibdi. Laminat o'xshab turibdi, lyustralar bor. Rozetka tashlab o'tganlar konditsioner uchun do'stlar. Bu yerda bir yumshoq mebel qo'yib berasiz, katta bir televizor панельный. Обои ni urib bersangiz undan ham шикарный bo'lib turadi. Общий kvadrat bizada 80. Dokumentlarni taq, shundan bir qator ko'rishtirib, tekshirtirib, notariusga pulni sanab berasiz. Narxina keladigan bo'lsak do'stlar, 505 million aytib turibdi. 5 million скидка qilindi o'rtoqlar. Yangi дом dan 2 xonali kvartira, 80 kvadrat metr, 505 million aytib turibdi. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz, aloqa tushirasiz.